Mana tayyor Cobalt so'ragan akalarimizga. Yili 2015. Mana diskalar toqib qo'yilgan mana. Cobalt Ravon. Avtomat коробка, 10% краска si bor, 249 ming пробег da. Haqiqiy dehqon o'zini qo'lida turibdi. Bemalol kelib so'rashlaringiz mumkin. Mana salon holatlari, mana 7 deb коврик lar qo'yib qo'yilgan. Mana bemalol ko'raverasizlar. Mashina ideal holatda turibdi, pullar qo'yilgan. Kapotni uchida ozroq краска si bor ekan, xolos. Cobalt Ravon varianti. Mana Cobaltimiz. Qachon berishsiz? Qayerda mashinasi, uka? Hindonobod mashina. Haqiqiy dehqon o'zini qo'lida turibdi. Nomer? Nomeri 99lik 99lik 997 997 10 10.04, 249 ming пробег. Bemalol telefon qilib, qolgan ma'lumotlar telefonda so'rashlaringiz mumkin. Haqiqiy dehqon qo'lida turibdi.